5 dollar. Ulan bu yerda eng ko'p bormi? Voy, bu ukam ozgina o'ynabdi. Mana, eshigini och, eshik. Ochaymi, keling, birinchi ishdan. Keldim. Mana, ukam qahva. Voy, bu Asqaladan ovul, asqaladan. Nima balolarni ochgansan? O'ylabman, keling. Beshinchi etaj o'tibman. Beshinchi etajing bormi? Ha. Turyapman, beshinchi etajga chiqdim. Qanday? To'rtinchilarni birinchi bitirib olaylik. Короче, kompyuter ye, baby. Beshinchi etajdan boraman. Va yana bormi? Aka. Nima gap? Kompyuter prikol. Milliondan bo'lishi kerak edi. O'tdi, mana ketdimi? Eng kattasi, eng kichkinasi manda. Voy, bitta kelib tagi. Короче, 10 tadan yig'ilyaptim, 10 ta yetadi. Beshta подписаться. Bu divanim bor mana. Ye. Yuz bosib to'g'ri. 63 ta подписаться. Suv ichamiz, kayf qilamiz. Ey, mana. Ochamiz, arini. Mana suv ichamiz. Ha, bo'pti, mayli, hozir uyingga boraman, birga suv ichamiz. Eshigimni ochib turaman. Och, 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 och. Sandan kuchlisi bor ekan. Kerak, man olmaqadigan och. Mana. Bo'ldi, kir, kir, kir. Bo'ldi, kirdim. Bo'ldi, ketdik. So'kma bu yerda. Xonam zo'rmi? Нормально. Qarang, qaysilarni olganman. Mana bu sariq olganman. To'xtaylik va anaqa qirolni ko'raylikchi, kim ekan. Qirol qani mana. Sanmas ekansan sen ham. Max Ax ekan. Sandan ham kuchli anaqa bor ekan. O'yinchi. Bo'shmi? Ketmi? Yo'q, просто sandan kuchliroq ekan. U suv ochamiz, suv ichamiz. Qaysi bir tushdi? Menga qorasi tushdi. Manga ma'lum tushdi. Man qorasini ichib Seni devanga yashil. Kompyuterlarim qani? Kompyuterim zo'rmi? Voy, bu 280 tadanmi ketdi meni uyimga. Birdan eshigini ochib, shunday. Qo'l endi. Yo'q, ochavergin, sen, man narsa olib ketayotgandim uyimga. So'kin bilan bitta boltoch olib ketayotgandim. Yurib ketdi. Yetdik, ochamiz. Yamga bo'ldi rezinkani. Ha, rezinkani bo'ldi. Bor endi, ochib ol, ochib ol, ochib ol. Mana, keting. Aka, aka, aka. Mesela eng katta zo'rmi? Aka, turib bosham zo'r. Ketdi, короче, bo'ldi. Bizada 1500 ta подписаться. Bo'ldi, man hozir cho'kisay boribman. Kechiringlar mani. Va 10 donadan ko'p bor. Man beshinchi etajga olsam, oltinchi etajga olsam, boshqa qilaman man. Boshqa qilishga, boshqa qilishga anaqa kerak. Ha, 100 qilish kerak. Короче, подписаться mizni ko'paytiramiz. Necha mingta подписаться? 3000 ta. Oho. 50 ta qo'yaylik, хотя бы. 50 dona. 100 ga boraylik. Ha, keyin mana ochiq divanlarim sassiq. Ha, kompyuterlarim o'chib. Kimdir sizga tegsa, mana boltam bor. Dum buraman boshiga. Qo'rqma, o'zimniki ham bor. Qaysi qanaqa? Mana Voy, san. qaniydi bu birinchi och bo'lgani deb. Sattu. Ya, siz ikkita karim ketasiz. Ha. Siz ikkita ketasiz. Ey, 100 000 ga ochma bu devor ochib unga. Keyin ochaman, ey, 1000 dollar. Paket. Man 50 ta qilib qo'yaman buni. Bo'ldi. 50 ta qilib Yo'q, qo'yaman. manda 500 olsa. 50 ta qilib qo'yaman. 30 ta endi bo'ladi. 50 ta qilib qo'ysam ham нормально ekan. Keyingi kompyuter ochishga tayyorlanmoqda. Ye, kompyuter. 200taliga kirib bo'lganman, 3 bitirib ko'raman. Ikkita. 3 bitirib bo'ldim. Uchi bitir bo'lsa yomon zo'r bo'ladi. Uchi bitir bo'lishi kerak edi. Uchi bitirgandan keyin to'rt. To'rt bitir bo'lgandan keyin beshga o'tib ketaveradi. Birga tush. Eng qachon kutilgan mana shu. Eng. Sansa eng buyugi. Lekin eng puli ko'p Max bir bola bor. Yaxshimi? Ofarin. Max bir bola. Bu bola. Max Ax Max. Mana Max Ax 1006. Mani oling-da, mani skin sizni. Qo'rqma, ochaman ularni hali. Ishchilar, давай ishlanglar. Ko'p ishlasanglar, men ham ko'p ishlayman sizlarga. 6000 ta подписаться miz bo'ldi bizlarni o'sha. Yes, bro. Bugun biz obuna bo'linglar. Haligi gapimni eshitmadinglarmi? Obuna bo'lmaganni yuziga o'ringa Ba'zi odam buqli anaqa to'g'ri bo'lib otib ketadi. ketsa. U buqli sizli bo'lib ketadi. O'zini. Mayli, короче, obuna bo'lib qo'ying. Like ham bos, esdan chiqmasin. Agar sizlar chichib qo'ysanglar, obuna bosolmasdan san chichiraman o'zi. Nechta подписаться bor bizlar? Nechta подписаться bor? Nechta подписаться bor? 1 million tashqari. 1 million to'lagan ekan. O'zi 50 ta. Qani? Ol bu. Qayerda o'ynaydi shuncha подписаться? Oldi o'ynaman. 200 ga. Devor otmadi. Devor ochdim. Yaxshisiz. Birinchi qavat ochildi. Yaxshisiz, yaxshisiz. Endi bola qilamiz. Ana qilamiz. Yo'q, lazer yo'q. Lazer ochib. Lazer ochib. Pulim yetmaydi. 12 000 dollar qayerdan olaman? Mana lazer chiqadi. Ukam, hozir yoningga borsang ko'rasan. Ha, 5000. Kir. Kir, kir, kir. Ufakliklarning bor. Так. Ye, divaningizni. Kompyuterimni ishlab ber hozir. Ochdim. Oh. Mana kim? Pul lekin sarflar ko'plab bor ekan. Bilaman, uni oldim. Tamam, o'ylayman. Короче, 100 bitta. Manu, Manu. Manu, Manu. Nima? Manu, eng bu Manu. Tomini ochdim. Hangisi kerak? Aralashib. 8000. Ne, kompyuterda. 20 000 подписаться. Yeah, baby. Kuchaygan zakarasi qo'ymaydi. Endi u payt kanalim yo'q. Qizil bo'lsa, yashil bo'lsa, olmoqchi. Oldin o'ynagandim-da u payt. Hozir O'sha payt qiyin bo'ldi. Ham o'chib ketgan, uch marta, to'rt marta. Ikkinchi. Ha, ikkinchi etajga ochaman. Qanday, qanday? 3 ming bo'ptimi? 100 milliard bo'libdi. 3 million. Ha? 3 million deb bor, 3 million. Ancha 37 mingta подписчик. Mashina oling endi. Ana. Ko'proq. Obunachib. 41 milliard. Hayot. Ko'p odam bo'ladi. Короче, 3 million. Короче, ozgina 5 Demak, ketamiz. Ha, pulim ham ko'payib ketibdi. Va ikkinchi qavatga yo'lni ochib ketaman. Va ikkinchi qavatga yo'lni ochamiz, keyin ketamiz desam, уже ochilibdi, ochgan ekan. Yana 20 millionga ochish kerak. Videoni shu joyda to'xtatamiz. Keyingi qismda ko'rishguncha xayr.